farishtalar har qanday suratga kira olishi mumkin ekan, lekin ular inson bilan uchrashganlarida inson suratida ko'rinar ekanlar. Bunday o'zgaruvchanlikning hikmati nimada? Alloh taolo Maryam surasida marhamat qilib aytadiki: "Vazkur fil kitobi Maryama idin tabazat min ahliha makanan sharqiyya fattakhadhat min dunihim hijaban fa'arsalna ilayha ruhana fatamassala laha basharan safiyya." Kitobda Maryamni esla. U o'z ahlidan sharqiy makonga ajrab chiqqanda va ular bilan o'zi orasida to'siq olganda biz unga o'z ruhimizni yubordik, bas u unga butun odam bo'lib ko'rindi degan. Ya'ni ey Muhammad, bu kitobda, ya'ni Qur'onda Maryamni esla. Uning g'aroyib qissasini zikr et. Qissa quyidagicha: u o'z ahlidan sharqiy makonga ajrab chiqqanda va ular bilan o'zi orasida to'siq olganda Baytul Maqdisda yashayotgan ozoda, bokira, taqvodor qiz Maryam qavmidan ajralib shaharni sharqiy tomoniga yolg'iz chiqdi. Nimaga chiqqanini Alloh biladi. Ehtimol bo'yi yetgan qizlarga xos birov sezishi mumkin bo'lmagan sirli ishi bordir. Xullas, o'sha yerga chiqib o'zi va qavmi orasida to'siq oldi. Qavmidan hech kim Maryamni ko'rmaydigan bo'ldi. U xoli va yolg'iz qoldi. Shunda biz unga o'z ruhimizni yubordik. Bas u unga butun odam bo'lib ko'rindi. Ya'ni farishta Jabroil alayhissalom Maryamga to'ra to'kis odam siymosida namoyon bo'ldi. Alloh uni yaratgan asl holatida ko'rinmadi. Chunki butun holida ko'rinsa, Maryam butkul dahshatga tushishi mumkin edi. Demak, farishta turli insonlar shakliga kirib ko'rinishi mumkin ekan. Jabroil alayhissalom asosan odam shaklida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning oldilariga kelganlarida Dehiyatul Kalbi ismli sahobiy suratlarida kelganlar. Ammo boshqa hadislarda birov tanimaydigan odam shaklida kelganlari ham bor.